Xitay hökumətinin Uyğurlarga qaratilgan irqi qırğınçılığı xalqarada küçlük inkas qo'zg'agan bir paytda Xitay əməldarları Şərqi Türkistanda dövlət bixəterlik tərbiyəsi fəaliyyətini yo'lga qo'ydi. Xitay Tağırtaq nəşriyyatının xəbəriga qaraganda, ommaning dövlət bixəterligiga bo'lgan tunishini oshirish va xatarning oldini olish va xatarga taqobil turish iqtidorini yetildirishni maqsad qilgan safarbarlik har qaysi yerlik va ommaviy organlarda umumyuzlik elib berildi. Dokladda mundaq deyildi: Bu səfərvərlik tirishchanligi asosiy qonun, dövlət bexatarlik qonuni, terrorluqqa qarshi turish qonuni, josusluqqa qarshi turish qonuni va tor bexatarlik qonuni qatorliqlarning keng qo'llashiga erishdi. Күзәткүчеләр bu təşəbbüsdən Şərqi Türkistandakı Uyğurlarga qılğan irqi qırğınçılığı səbəbidən Xitayning xalqara münasibətinin načarlışı bilan zich münasibətlik ekanligini, bunun Xitay hökumətinin Şərqi Türkistanı kontrol qilish huquqini yo'qotishga bo'lgan andishisini aks ettirdiganligini ko'rsatdi. ۋاشىنگتون پوچتىسى گېزىتىنىڭ تەنتەربىيە خەۋەر ئوبزورچىسى سالى جېنكىز ماقالە e'lon qilib, Xitoyni xəterlik yilanga o'xshatdi. Gazetda Xitoy o'z fuqarolarini boshqarish, ya'ni qo'rqitish orqali xalqaro olimpik komiteti va olimpik qo'llovchilarini kontrol qildi deyildi. Jenkins olimpik komiteti va olimpikni qo'llagan Coca-Cola qatorliq shirkatlarni Xitoyning Uyg'urlarga qaratilgan irqiy qirg'inchilikqa sukutda turganligini aybladi. Asiyadagi dаңlıq olim Piriling maqolasida Xitoyni bo'g'ma yilonga o'xshatib yozgan maqolasida dastlabda Xitoyning besimi intayin tuvan. Siz Xitoy bilan savdo, diplomatiya yoki olimpik munosabati o'rnatish uchun kichik ammo yarashtirish kelishimi tuzdingiz. Ammo uyga kirsangiz, yo'g'on bo'g'ma yilon sizni avor qiladi. O'zingizni yoki savdongizning bo'g'ilib qolganligini bayqaysiz. Xuddi suvga g'arq bo'lgandek harakat qilishga majbur bo'lasiz. U bu shaklda o'xshatish elib bordi. Link yana Xitoy o'z fuqarolarini qo'rqinch bilan kontrol qilmoqchi bo'lganligini, bu uning G'arb bilan bo'lgan diplomatik munosabati va xalqaro olimpik komiteti va uning sheriklari Sharqi Turkistondagi jazo lagerlarida majburiy qamalgan Uyg'ur va boshqa millatlarni qul qilish, qiynash va bosqinchilik voqealariga pisand qilmay, sukutda va harakatsiz ekanligini bayon qildi. Tayvan və Diyoyuydal taqım arallarının Xitay zimini ekanligini, Şangang və Şərqi Türkistonga munosabatlik ishlarning butunlay Xitoyning ichki ishlari ekanligini gavdalantirib, Xitoyning Janubiy dengizidagi orollar va qo'shni suvlarda shak shubhasiz egilik huquqi borligini ta'kidlagan Xitoy tashqi ishlar bayonatyisi mundaq dedi: Amerika-Yaponiyaning birlashma xitobnomasi Xitoyning ichki ishlariga takabburlik bilan aralashish sifatida xalqaro munosabatning asosiy qoidasiga ig'ir xiloflik qildi. Amerika bilan Yaponiya erkinlik va ochiqlikni tashviq qilsa-mu, amaliyotda ular kichik jandarak shakllantirish orqali guruh to'qinishni keltirib chiqaradi. Bu tashabbus davrining yuzlanishi va rayon va dunyodagi ko'plagan davlatlarning tinchlik, taraqqiyot va hamkorlikni ilgari surishdagi o'rtaq umidiga butunlay qarshi. Shunlashqa Amerika-Yaponiya ittifoqining xarakteri va rayon tinchligi va muqimligiga xavf yetkazish suiqasdi texmo aniq oshkorlandi. Amerika prezidenti Baydin cuma günü 2021-yili 150 ming deb e'lon qilingan musofirlarni qabul qilish cheklamасini o'stirdiganligini jakarildi. Amerika prezidenti Joe Biden hafta oxiridagi dam olish kunini o'tkazgan Delaware shtatidagi musofirlarning cheki haqida matbuotlarga bayonot e'lon qildi. Bir savolga qarata Biden bu yil qabul qiladigan musofirlarning sonini tilga olib mundaq dedi: Biz bu sonni ko'paytamiz. Məsələ, Cənub çegarasındakı yoshlarga munosabatli krizisning davomlashishida edi. Biz birla vaqtda ikki ishni qila olmadik. Shunga hozir bu sonni ko'paytamiz. Amerika Dövlət İşləri Məhkəməsinin bayanatçısı Ned Price özünün ictimai aloqa to'g'rida e'lon qilgan bayonotida Rossiya bilan Çex o'rtasidagi siyosiy krizis davom qilayotganda Amerika Çex bilan Rossiyaga qarshi turadiganligini o'tirg'a qo'ydi. Çex Tönögün Verbinday shahridagi o'q to'ri iskolatida 2 kishining qazo qilgan voqeaga yetishlik 18 Rossiya diplomatini chegaradan qo'g'lab chiqarganligini va davlatdan ayrilishiga 48 soat vaqt berganligini e'lon qildi.